Yangi yo'nalish, hozir A'zamchikni yo'nalishini sal qo'llab yoqlayman. Nimaga desa, butun dunyo yozyapti. Butun dunyo. Bizda mashhur Fransiyadan, emas, lekin Italiyadan. Dunyoda mashhur ekan rostdan ham. Italiyadan yozishyapti. Buni deyapti, nima deyotganini tushunmayapmiz, lekin zo'r narsa aytyapti, deyapti. Казахстана. Земляки с ним. Всем хорошего настроения, пацаны, от души будем спеть. Mademoiselle, bonjour da Francel, ko'rgan zahoti bambalay. Kulishlaring, qarashlaring, o'ynar tangoyu sambalay. Aytgan so'zlari-chi uni, voy bellissimo. Yuragim aytar vero italiano. Atti rupalari uni bir alam balo. Kulib unga aytaman: jonim, hello. Bambalay, bambalay, mana zamchida yangilay. Aylanay, aylanay, mi amoralaringdan amay. Mani jonim, mademoiselle, bonjourlaringdan amay. Sani jutdim deya erkalaydi yana kimmanday. Lekin hayron qolarli tarafi, o'zi musiqadan dars berar ekan-u, lekin qo'shiqlarida so'kinishlar bor. A, so'kinish ham bormi unda? Ha. Qarang, tabiatan sizga mosroq ekanda ya. Yana shunga qaytyapsiz. Buyurtma bilan savol beryapsiz-da. Mana qanaqa mana qanaqa fikr qilish kerak? Mana siz hozir mana o'zingizni fikringizni Meni aytyapman sizga. Mana qo'lim. So'kinganimni bittasini topib bersangiz, kesib tashlayman. Faqat ana simchalog'ingizni qo'yishingiz kerak. Ha, to'xtang, unda man asoslab beraman. To'g'ri, buyurtma asosida sizni chaqirdim. Ko'rsataman ham kim buyurtma berganini. Mana shu ikkalasi.